4-nji kasseta 2-nji yo'l. 2-nji o'nning aylanishi ham shu yo'sin kulgi berdi. Lekin 3-nji o'nning yerga 8-nji urilishida Kaptok qochdi. Gulshan Kaptokni harchan quvlab yuqori chiqarishga urinsa ham bo'lmadi. Yerda dumalab qoldi. Qizlar qiyqiriq ichida chapak urib yubordilar va Gulshanni o'rab oldilar. Gulshan chiqib qochishga hezlansa ham bo'lmadi. Ul kutmaganda bir qiz orqadan kelib sakrab mindi. "Hih, eshagim!" Qizlar kulishar edilar. Ikki qiz Gulshanning old o'rin sochidan ushlab yetakladi. Bu tomoshaga hatto uydagi va oshxonadagi qizlar ham qiziqsindilar. Birinchi qizni xavli aylantirib chiqqanida ikkinchisi mindi. Shu yo'sin bechora Gulshan o'ndab qizni o'z ustiga mindirib, orqasi yag'ir bo'la yozdi. Yana o'yin boshlandi. Shomga yaqin osh tayyor bo'lib, qizlar o'z qo'shoqlari bilan uylariga kirdilar. Gulshan ham bir qo'shoq qizlarga qo'shilib, o'rtadagi uyga kirdi. Qizlarning o'zidek uyning palos va jihozlari ham besaranjom edi. Unda bir ro'mol, bunda bir maxsi, narida yana bir narsa. Xullasi uy ivirsib yotar edi. Gulshan bu holdan ranjib qizlarni urishdi. Senlarga hech son kirmadi. Qachon ko'rsam uylaring lo'lining xurjin solgan yelkasi. Lo'lining xurjin solgan yelkasi bo'lsa, dedi nozik otliq bir qiz. O'zing yig'ishtirib ber, Gulshan opa. Menmi? Menga nima? Menga ham nima? Sening turadirgan uying, dedi Gulshan. Yig'ishtirsang, ko'ngling ravshan bo'ladi. Uy yig'ishtirilmasa ham ko'nglim ravshan, dedi nozik va yonidagi tuhfaga qarab kuldi. Tuhfa? Sening ham ko'ngling ravshanmi? Tuhfa og'zini katta ochib Gulshanning oldiga keldi. Mana, o'z ko'zing bilan qara. Opa, ko'nglim chilchiroq yoqqandek ravshan. Ko'rdingmi? Ko'rdim, ko'rdim, dedi Gulshan, yuzini chetga o'girib. Ko'ngling ravshanligi ustiga yana bir narsa ham tilabdir. Nima tilabdir? Ermi? Dedi uchinchi yoqdan qumri. Ko'ngildagini topar ekansan, opa. Menikiga ham qarachi, nima tilar ekan? Seniki ham er, deb kuldi Gulshan. Bularga bir so'zni aytda qoch. Osh keldi. Nozik, dasturxoningni yoz. Nozik dasturxon yozdi. O'rtaga ikki xitoy laganda palov qo'yilib, Gulshan bilan yetti qiz oshqa o'tirdilar. Kengash-pengash bo'lmadi. Xuftandan keyin uylardagi qizlar birin-sirin katta tanobiyga yig'ila boshladilar. Ikki childirma qizitildi va dutor, tambur, g'ijak, chang kabi asboblar sozlandi. Qizlar o'zaro bazmga hozirlanar edilar va har kech ham bazm bilan ko'ngil yozar edilar. Dar haqiqat, erkaklar dunyosidan aloqasi kesilgan mazluma, oila hayotidan mahrum bechoralar shundan boshqa nima bilan ham ovunsin? Ularning ovunchog'i kunduzlari o'yin, kechalari bazm va tunlari uyqu ham tush edi. Qizlarga maxsus nazokat bilan soz chalinar edi. Sozga yo'lboshchilik qilgan childirma yarim tovushda gumburlar, qo'ng'iroqlari shing'irlar edi. Katta qandildagi chilcharoq nuri ostida haram qizlarining husni yal yonar, o'rtada o'ynag'uvchining mammalari maqom bilan silkinar va 40 qizlardagi kundalik bazmga odat qilgan boshqa xavli kanizlari bilan tanobiy borgan sayin to'la borar edi. O'yinchi qulluq qilib sahnadan chiqdi. Uning o'rniga Nozik qo'zg'aldi. Nozik sahnaga chiqishi bilan childirma ham boshqa kuyga o'tdi. Bak-bakang, bak-bakang. Childirmaga sozlar zamlangandan keyin ikki o'rtadan uzoq va sho'x bir kuy tug'ildi. Nozik o'rtada xiromon bir tarafga o'tgan edi, qizlarning ba'zisidan soz kabi sho'x va nafis ohang eshitildi. Ochilganda lolalar, terib yurg'ay bolalar. Aytingiz-chi, xolalar, o'tgan dondiq sozmidir? O'tgan dondiq sozmidir? Termul g'anim bilmasa, pisandiga ilmasa, rahmi aslo kelmasa, menga qilgan nozmidir? Chekkan jabrim ozmidir? Nozik o'ynar, qizlarning ashulasiga a'zo harakati bilan tasdiq ishorasini berar va bunda nafis bir san'at ko'rsatar edi. Bag'rim o'tda yonadi, yorim mendan tonadi.
qulni yo'qqa sanadi. Mendan yo arazmidir? Mendan yo arazmidir? Yorim yuzi gul erur, zulflari sumbul erur, lahza ko'rgan qul erur, yoki bul pardozmidir? Yoki bul pardozmidir? Xumor ko'zing o'ynatib, oshiqni arzon sotib, isyon loyiga botib, jabru sitam bozmidir? Jabru sitam bozmidir? Tirnama g'il, sen yaram, yig'latma ko'p, qil karam, turg'an o'rningdir haram, ya'ni shohim bazmidir? Ya'ni shohim bazmidir? Oy u yillar yig'lagan, bag'rin har dam tig'lagan, hasratidan big'lagan, baxtsiz bir qiz nazmidir? Baxtsiz bir qiz nazmidir? Big'lagan, big'illagan, xushsiz yiqilgan ma'nosida. Keyingi baytlar og'ir bir fojiani tasvir qildilar. Oylar, yillar yig'lagan, hasratidan xushsiz yiqilgan baxtsiz bir qizning jonsiz faryodini gavdalantirib ko'rsatdilar. Bu o'rinda sho'x kuy lobarg'ini qilib bir hasratga tarjimonlik qildi. Yuqoridan boshlab o'ynoq ruhda kuylab kelgan qizlar va doim nozu karishmada bo'lgan o'rtadagi o'yinchi ham bundagi og'ir ma'noni o'zicha olishga tirishdilar. Oy u yillar yig'lagan, bag'rin har dam tig'lagan, hasratidan big'lagan baxtsiz bir qiz nazmidir. Bu baxtsiz bir qiz bazmdagi qizlarning har qayusiga ma'lum edi. Faqat bu majlisda uning faryodi ishtirok etsa ham, o'zi ishtirok etmas, behisob faryodlar, fig'onlar, hasratlar bilan charchagan bu qiz hozir tuproq ostida tinchib uxlar edi. Uning tarjimai holini 40 qizlardan har kim bilganidek, hatto uni qo'msab yig'lag'uvchilar hali ham topilar edilar. Dar haqiqat, ozodlikdan mahrum etilgan mazluma qizlarga necha asarlar qoldirib ketgan bu shoirani kim bilmasin? Ko'pchilikning aytalmagan hasratini kuylarga solib bergan shoirani kim unutsin? Oshqidan ayrilgan bir ma'shuqa, nomusiga to'qinilgan bir mazlumaning faryodi kimlarning yuragiga kirib o'ldirmasin? Shunday. Mundan bir yillar ilgari shu 40 qizlar ichida Nazmi ismlik bir qiz o'lgan edi. Bu shu qizning to'qigan baytlaridan biri edi. Qizlarning so'ziga qaraganda Nazmi Qo'qon qishloqlarining biridan chiroyli qiz ekan. Nazmi xolasining o'g'li bilan sevishgan, hatto to'y kunlari ham yaqinlashgan ekan. Otasi juda kambag'al dehqon bo'lib, Xudoyorning necha yillik soliqlarini to'lamagan ekan. Xudoyor cho'g'onlari, zolim tabiatlik rahimsiz soliq yig'uvchilar qishloqqa chiqib, Nazmining otasini siqqanlar, urg'onlar. Qizidan boshqa mol topolmay, 3 yillik soliq badaliga Nazmini tutib, Xudoyorga tortiq qilganlar. Xonga Nazmining husni yoqqan, uni doya xotinlarga qo'shib, hammomga yuborgan. Xudoyor bir ikki kech bechoraning nomusiga tegib, so'ngra 40 qizlarga qo'shgan. Nazmi shunda 2 yil chamasi kuylab, yig'lab yurgan. 40 qizlarga ko'p yangiliklar bergan va oxirida o'zi sil bo'lib o'lgan. Nazmining oxirgi 2 baytidan so'ng bazm bitdi. Har kim o'z joyiga tarqadi. Nozik Gulshan boyag'i 7 qizlar yonida uxlamoqchi edi. Nozik bilan Tuhfa o'rin yozar edilar. Qumri Gulshanga sho'xlik qilar edi. "Sen ahmoqsan, Gulshan opa," der edi Qumri. "Eringni yolg'iz tashlab, biz bo'ydoqlar ichida nima ma'no topasan?" "Ay, jimay ul," dedi Gulshan. "Senlardan albatta ma'no topmayman. Senlarning o'ylaganlaring faqat bo'lmasa sen nimani o'ylaysan?" Men tiriklik to'g'risida o'ylayman. Senlar to'qliqqa sho'xlik qilasanlar. Bir vaqt men ham xonim oyimlarga cho'ri edim. Biroq senlardek hamma qizlarning quloq ko'zi Gulshanning og'zida edi. O'rinni yozib bitirgan Tuhfa so'radi. Sen o'ylamasmiding? Gulshan biroz javobsiz kulimsirab turdi. O'ylasam ham
senlerce her kimnin aldı da valdiramas edim. Bu o'zi shaytonning ishi. Namoz o'qisang, roza tutsang, xayolingga bu narsa hech kelmas. Mana bittasi Zarifa. Senlardek uyat so'zga og'iz ochmaydir. Ha, dedi Qumra. Aytchi o'zing Zarifa, sen kecha qanday tush ko'rding? Qurib ket, dedi Zarifa yuzini chetga o'girib. Kishini ko'rgan tushi bilan ayblamoqchi. Qizlar birin-ketin kelib o'rinlari ustiga o'ltirdilar. O'rin qator va bir-biriga taqashtirib solingan edi. Gulshan o'zi uchun chetroqdagi o'rinni tanladi. Ko'ylak yechar, dedi Qumra turgan ko'yi va ko'ylagini yechib tashladi. Ishton solar. Qizlardan to'rttasi nozikni taqib ettilar va shart-shurt bir-birining yalang'och etiga urishib, shartak olishdilar. Qip yalang'och qizlar bilan kulgi boshlandi. Senlarning yoningda yotgan kishi gunohkor bo'ladi, dedi Gulshan boshini ko'rpaga burkab. Agar bilsanglar, har qaysing 2ta, 3ta bolaning onasi bo'ladigan yoshdasanlar. To'g'ri aytasiz, aylanay Gulshan, dedi Qumri yalang'och o'zini shamga solib. Menga yana bir qarab ko'ringchi, balki 5 bolaning onasi bo'lsam ham arzir. Hamma kulishib yubordi. Ko'rpani biroz ochib qaragan Gulshan ham bu holdan ich qotib kuldi. Shamni o'chir. Qumri tog'chadagi shamni o'chirdi. Uy qorong'ilandi. Endi nari yot, beri yot bilan bir-birlarini itarib, surib, ko'rpani to'rt tomonga tortishib janjallasha boshladilar. Uxlatasanlarmi yo'qmi? Dedi Gulshan jekirinib. Jim, jim, dedi yarim tovush bilan Qumri. Gulshan bizning uyga uxlagali kelgan ekan. Uyida eri uxlatmagan bechorani. Men shuning uchun ham erga tegmayman-da, dedi Qumri. Er deganning oti o'chsin, kishini uxlatmaydi. Uxla, bechora, uxla, dedi Tuhfa. 40 qizlardan saranjomingni olib ket. Yana kulgi ko'tarildi. Gulshan har chand o'zini ushlasa ham, yana qizlarning kulgisiga tortildi. Gap so'zda ham bir ma'ni bo'lish kerak, dedi Gulshan. Boshdan boshga xiring-xiring, bundan ko'ra tinch uxlagan yaxshi. Ma'ni o'zi nima, Gulshan opa? Ma'nining ma'nisini so'rama, Tuhfa, dedi Qumri. Gulshan opam javob bersin. Bizning shu 40 qizlarda qamalib yotganimizda ham ma'ni bormikin? Uni qo'yavur, dedi qizlardan yana biri. Gulshan opam erini yolg'iz tashlab, biz ma'nisizlarning ichida yana bir ma'nisiz bo'lib yotibdi. Shunda ham bir ma'ni bormikin? Tovushlaring o'chsin. Bor, bor, dedi allakim. Bizga hamroq topib keladi. Bizga hamroq topib kelganida ham ma'ni bormi? Nega ma'ni bo'lmasin? Bizga o'xshash ma'nisiz ko'payadi. Yana kulgi ko'tarildi. Qizlarning ma'nidan boshlangan payravlarining keyingi jumlasi Gulshanga ham ta'sir qilib xiringladi. Qirilib ket hammalaring. Endi ma'nisizni ko'paytirmayman. Tinch uxlalaring. Barakalla, dedi Nozik. Ana endi sizga ham ma'ni kiribdi. Bekor aytibsan, Nozik. Gulshan opamga ma'ni kirganiga ko'p bo'lgan. Masalan, qachon kirgan? Anchadan beri. Erga tekkaningizga qancha yil bo'ldi, Gulshan opa? Qizlar yana shaqqillashib kuldilar. Bemaza gapni qo'yinglar, uxlaylik. Uxlashni biroz qo'yib tur, Gulshan opa, dedi Nozik. Men senga mazalik bir hikoya aytsam, eshitasanmi? Hikoyang qursin. O'zi mazalik gap. Eshitmasang, baribir uxlatmayman. Gulshan ming'illab o'rnida ag'darildi. Ayt, lekin cho'zma. Cho'zmayman. Senlar ham jim yot. Ovsinlar. Bir-birini qitiqlab xiringlashgan qizlar Nozikning so'ziga quloq solmadilar. Tuhfa, Qumri, deb hayqirdi Nozik. Tinchimasanglar bo'g'aman. Maylimi? Nozikning taxtaga quloq soluvchi yana bo'lmadi. Nozik irg'ib o'rnidan turgan edi, qizlar ko'rpaga yashirindilar. Og'zingni ayamay uraman, Navroz. Ko'rpa ichida qizlarning piqillashi eshitilsa ham, boyag'i to'polon bitgandek bo'ldi. Uyg'oqmisan, Gulshan opa? Gapiravur.
Qizlarga yana bir martaba tanbih yasagandan keyin Nozik o'z o'rniga kelib o'ltirdi. Bir kun ertalab biz hammondan kelar edik, deb hikoya boshladi Nozik. Bizga yo'l ustidan bir yigit hamroh bo'ldi. Eski dard, dedi allakim. Qizlar piqillashib yubordilar. Eski gap bo'lsa, kishini eshitgali qo'ymaysanlarmi? Men Gulshan opamga so'zlab bermoqchiman. Senlar eshitmasanglar, uxlalaring, yo bo'lmasa so'zni so'zga qovushtirlaring. So'zlay ber, biz tinch yotamiz, dedi Tuhfa. Navroz, Qumri, Hamroh, Jimyotda axir. Shunday. Gulshan opa, yo'ldan bizga bir yigit hamroh bo'ldi. O'zi qanday yigit deb so'ra? Surma qo'ygandek, oxu ko'zi bor. Qizil olmadek tarang yuzi bor. Endi chiqib kelgan ko'k maysa mo'ylabi. Roziya xonimnikidan ham nafisroq qalam qoshi. Ustiga kiygan beqasam toni o'ziga shunday yarashqanki, biz qizlar ixtiyorsiz unga qarashdik. A, shundaymi Tuhfa? Tuhfa tasdiq qildi. Gulshandan uyg'oqlik javobini olib Nozik davom etdi. Yosh uyatchan yigitga o'xshadi. 20 chog'li qizning o'ziga tikilganidan uyalib yerga qaradi. Bizni hammomga olib borguvchi Nasiba xola bilan Xanifa doya edilar. Ular bizni yigitga aylanishgan holda ko'rib, tez yurishga qistadilar. Biz yigitga qaray-qaray nochor qadam bosar edik. Yigitcha bo'lsa bizdan qolishmay birga kelar edi. Biz o'rda darvozasiga yetayozgan edik. Men qayrilib orqamga qaradim. Yosh yigit hamon 10 qadam narida kelardi. Shayton vasvasa qilib ko'nglimga bir gap keldi. Sekin-sekin surilib qizlardan keyin qola bordim. Eng orqaga chiqgach, boshimdagi ro'ymolni olib, paranji ichidan yerga tashlab yubordim. Darvozaga yaqinlashgan edik, darvozani ochib, darvozabonlar chetlashdilar. Ro'ymolim yerga tushdimi, yo'qmi bilmas edim. Lekin darvozadan tashqarida tushib qolishini tilar edim. Ish kutgancha chiqmadi, deb afsus qildim. Chunki darvozadan 10 adım ichkariga kirgan edik, darvoza yopilmasdan yana orqamga qayrildim. O'zimdan 5 qadam narida tushgan ro'molimni boyaqa yigit engashib yerdan olar edi. Men burilib yo'limga ketaverdim. Opa, ro'molingiz tushdi. Yuragim orziqib to'xtadim. Yigitcha ro'molimni keltirdi. Tusida biroz kulimsish bor edi. Siznikidir, deb so'radi. Meniki deb qo'lidan oldim. Rahmat aytish ham esimdan chiqqan. Dondiq yigit boshqa so'z aytmadi. Ro'molni menga berib o'rdaning ulug' darvozasiga qarab ketdi. Men bo'shashgancha qizlar orqasidan haramga sudraldim. Men yigitni bir adım naridan ko'rdim. Tovushini ham eshitdim. Qo'li ham qo'limga tegdi shekillik. Uxlamaysanmi, opa? Uyg'oqman, dedi Gulshan. Xo'sh, undan so'ng nima bo'ldi? Nima bo'lganini hozir so'zlab beraman. Yuragim o'ynagan holda 40 qizlarga kirdim. Opa, ro'molingiz tushdi. Siznikimi? Jumlasi quloğim ostida ketmaydi. Va surati ko'z o'ngimga kelgan sayin yuragim orziqadi. U yoqni o'ylayman. Bu yoqni o'ylayman. O'yimning boshiga yetolmayman. Ammo yuragimga bir parcha olov tashlangan yona beradir. İçimdagi shu o't bilan go'yo men mast bo'lganman. Boshim shishgan, ko'zim tingan, yurganimni turganimni bilmayman. Nega ko'rdim? Nega qaradim? Nega ro'ymolimni tashladim? Nega olib berdi? Nega o'rdiga kiraldi? Bu o'zi jin, meni jinni qilmoqchi. Oh, yana bir ko'rsam edi. Hammom borganlarning har biridan so'rayman. Yo'ldagi yigitni sen ko'rdingmi? Ko'rdim. Ko'rgan bo'lsalaring, senlarning ham yuraklaring yonadimi? Yana ko'rging keladimi? Yo'q. Shundan so'ng uning jin bo'lganligiga ishonib qolaman. Men jinga tegishdim. Jin meni chaldi deyman. Bizning o'rdida shunday yigit bormi? Yo'q. Senlar ham uning orqamizdan o'rdiga ergashib kirganini ko'rdinglarmi? Yo'q. Demak, meni jin chalgan. Tuhfa bo'lsa, sen pari yigitga oshiq bo'lgansan deb kuladi. Men uning so'ziga ishonaman. Balki pari yigitdir. Ul ham meni yaxshi ko'rgandir deyman. Shundan keyin men kuta boshladim. Agar yaxshi ko'rgan bo'lsa, meni o'z yurtiga olib ketar deb o'yladim.
Erta kuttum, kech kuttum. Pariy 7dan darak yo'q. 15 kundan so'ng yana hammomga borish chog'i yetdi. Men so'yindim. Balki bu kun parilar yurtiga ketarman deb o'yladim. Shu orzuda hammadan ilgari men otlandim. Bordiq. Hammomdan chiqib, pari yigit bilan uchrashgan joyga yaqinlashgan edik, yuragim o'ynay boshladi. Uchrashilganda qiladirgan ishoratlarni o'ylab qo'ygan edim. Agar chetdan turib o'ziga imlasa, qizlardan ajralib qolmoqchi edim. Ma'lum joyga yetdik. Pari yigit yo'q. U yoq bu yoqqa tor ko'cha ichlariga qaradim. Yana yo'q. Badanimga sovuq ter chiqdi. Qizlardan ajralib yo'lda to'xtab qolganimni ham bilmayman. Bir vaqt Nasiba xolaning chaqirgan tovushi bilan ko'zim ochildi. Va ne zayilda qizlarga yetib olganimni bilmadim. O'rda darvozasiga yetguncha necha qayta orqamga qaradim. Dedi nozik va uzoq tin olib biroz to'xtadi. Shunday. Men pari yigitga oshiqman. 3 oydan beri oshiqman, Gulchan opa. Pari yigitga oshiqmisan? He. Nega kulasan, Gulchan opa? Ishonmasang, tuhfadan so'ra. Oshiqligingga kulmayman, dedi Gulchan yana kulib. Sen aytgan yigit pari emas. Nozik o'rnidan sapchib turdi. Kim bo'lmasa? Odam? Odam? Sen uni ko'rganmisan? Ko'rganman. O'zi bizning o'rtada. Hozir poygachining o'rniga kim o'ltirgan, bilasanmi? Bilaman. Mirzo Anvar otliq kishi. Sen oshiq bo'lgan pari yigit shu. Tuhfa birdan xaxolab yubordi. Bu kulgidan uyquga borgan qizlardan ba'zisi sochib ketdi. Mirzo Anvarga oshiq bo'lgan ekansan, nozik. Nozik hamon qotib turar edi. Shu qadar yosh yigit Mirza boshi bo'lganmi, Gulchan opa? Bo'lgan? Bo'lsa ham arziydi, dedi nozik. O'zi uylanganmikin? Men qayoqdan bilay, uylanganmi, emasmi? Uylanmagan bo'lganda ham seni olmas. Nozik bir necha vaqt jim qoldi. Albatta meni olmas, dedi nozik. Uning tovushida shu choqqacha eshitilmagan bir siniqlik ohangi bor edi. Albatta sen aytgancha meni olmas. Menga it tekkan. Men Gulchan javob bermadi. Birozdan so'ng qatordan pishillagan tovushlar eshitildi. Va bu pishillashni ora-chora piq-piq yig'lagan tovush buzar edi. Yangi hunar. Ichkaridan chiqib kelgan Maxtum Mirzaboshini kutib o'ltirguvchilar ichida Mulla Abdurahmonni ham ko'rib qoldi. Bahayr, Mulla Abdurahmon, bahayr va alaykum assalom. Soliq Maxtum Mulla Abdurahmon bilan ko'rishdi va uni kishilardan ayirib mehmonxonaga olib kirdi. Xo'sh, xabba, xo'p salomatmisiz? Alhamdulillah, o'zlarining sihatlari Parvardigorga ming qatra. Xo'sh, qadamlariga hasanot. Men tunovi kungi marhamatlari yuzasidan, dedi Mulla Abdurahmon. Basharti Mirzo Anvar janoblari muvaffaq ko'rsalar, munshiylikka kirsammi degan niyatda. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi, dedi Maxtum. Ne g'aroyibligi bor? Ilmingiz kofi, faqat insho, inshodagi nuqsoningizga albatta Anvar ustozlik qilar, qarab turmas. Husnixat vajida sizga ta'lim hojat bo'lmasa kerak. Tahrir va inshoda ham ustozga muhtojlik oz, dedi biroz nafsi olingan qiyofada. Mirzo Anvar kabi bo'lmasammiz ham undan beriroq taqsir. Yana yaxshi, yana yaxshi. Ammo lekin devonxonadagi barcha mirzo muftiylarga qaraganda Anvarning tahriri fosiqroq emish. Fosiq chiroyli ma'nosida. Bu albatta ta'lim xosiyati. Kam ko'st o'rganilsa beshak manfaati bo'lur. Xo'p, Mirzo Anvarga o'zlari tasodif kelmoqchilarmi yoki men vosita bo'lsam durustmi? Bilmadim. O'zlari vosita bo'lsalar ham ma'qulmi deb o'ylayman. Vositachilik ham durust. Zero xotirjam so'zlasharmiz.
Soni sizning kamolatingizdan mirzaboshini qanoatlantirish zarurati ham bor, dedi Maxtum va biroz o'ylab to'xtadi. Habba, devonxona qavoidicha yangi mirzo malaka hosil qilguncha vazifa yemas ekan. Bizning Anvar ham ibtido vazifasiz xizmat qilgan edi. Qavoid qoidalar, tartiblar ma'nosida. Mohonada ahamiyat oz, zero maishatimiz imomat orqasida ta'min taqsir. Habba, bu tarafdan ham tashvish oz ekan. Inshoda chobakdast bo'lib olsangiz vazifa vachqa oson. Chobakdast chaqqon, epchil ma'nosida. G'ayras, bobu oliyga aloqa, kalon va kalonzodalar bilan robita ham kishiga ko'p manfaat beradir. Bu jihati sizga ko'p g'animat, dedi Maxtum va tovushini sekinlatdi. Imomat bilan bir joyga yetib bo'lmaydir. Ammo bu andishangiz benihoyat ma'qul. Siz o'zimizning farzandimizsiz. Zero o'z bolalarimizning o'rda bilan aloqador bo'lishlari bizga ayni manfaat. Xotirjam, Mulla Abdurahmon, men Anvarga sizning vajhingizni tushuntirurman. Albatta o'z yoniga olur. Abdurahmon Maxtumga rahmat aytdi va ketish uchun qo'zg'aldi. Qay vaqt xabar olsam bo'lar ekan? Albatta, javob o'zlaridan bo'lsa kerak. Habba, ertaga badas bomdod, dedi Maxtum. Nega qo'zg'aldingiz? Choy, non, mohazar, rahmat taqsir. Maxtum Mulla Abdurahmonni xavligacha kuzatib chiqdi va xayrlashib, Anvarni kutib o'tirganlar yoniga keldi. Har kimdan ahvol va kutish uchun sabab so'radi. To'ni yangiroqlarning bolalari qayerda o'qishini, basharta shu dahadan bo'lsalar, nima uchun bolalarini boshqa maktabga berganliklarini tekshirdi. Ayniqsa kutib o'tirguvchilar ichidagi yamoq to'nlik, qo'li qadoq bir dehqon Maxtumning diqqatini o'ziga jalb etgan edi. Xo'sh, kim hali siz qishloqdan kelgan ko'rinasiz, dedi Maxtum. Qani aytingchi, kasal nima? Dehqon Maxtumning hurmatiga o'rnidan turib qo'l qovushtirdi. 13 tanob yerimiz bor edi taqsir. Chamasi yang'ish bo'g'anda 33 tanobqa haq so'g'anlar. Menga shunga arza yozdiraymi, deb dedi Maxtum. Qishlog'ingizda oqsoqol yo'qmi? Bo'g'an bilan taqsir quloq soladigan emas. Maxtum yana bir martaba dehqonni boshdan oyoq ko'zdan kechirdi. Ariza yozdirishqa chaqa kerak bo'ladi, uka. Chaqangiz bo'lmasa, ovoragarchilikka arzimaydi, inim. Dehqon belini timiskilab, go'yo chaqasini ko'rsatadirgandek harakatlandi. Chaqasiz arziga kelib jinni bo'lganmizmi taqsir? Maxtum dehqonning chaqasi borligiga qanoat qilsa ham Anvardan xotirjam emas edi. Chunki zarnoshunos Anvarning shu dehqonga o'xshash kambag'allar ishini bitirib berib ulardan chaqa olmasligini bilar edi. Hatto shu to'g'rida Anvarga bu ishingiz zarnoshunoslik bolam deb nasihatlar qilsa ham bir natija chiqmagan. Shunga binoan zarshunos Maxtum yaqindan beri qiziq bir hunar ijod qilgan edi. Maxtum ko'pincha kishilar Anvarga uchrashib tarqalguncha yo'lakda o'ltirib olar edi. Anvarga yo'liqib chiqqan har bir kishini to'xtatib, natijani bilar, ariza yozdirgan yoki boshqacha bir kengash olgan bo'lsa, haq bergan bermaganligini so'rar, Anvar berilgan haqni olmay qaytargan chiqsa, darhol siz chaqani oz bergansiz-da, mo'lroq bersangiz albatta olar edi. Xo'p, mayli. Borini menga tashlab keting, o'zim uni ko'ndirarman, deb ariza yozdirguvchining bor aqchasini qoqmalab qolar edi. Hatto ba'zi vaqt ikki og'iz so'z bilan qaytib chiqqan kishidan ham bir narsa undirishga tirishar. Mishiq oftobga tekin chiqmaydir. Sizdan aqcha so'rashqa iymanganda, menga bir narsa tashlab ketsangiz, o'zim unga berib qo'yarman. O'zingizga berishga uyalibdir, deb aytarman. Habba, yana ishingiz tushishiga yaxshida, der edi.
Shu yusin maxtum bir necha haftadan beri bu hunarni o'ziga kasb qilib olgan. Anvar ariza va kengashdan bir pul ishlamagan kunlarda ul necha tangalarni yo'lakda o'ltirib topar edi. Kishilarni jo'natib, xotirjam bo'lgach, jaraq-jaraq aqcha bilan ichkariga kirib ketar. Ichkarida bu kungi daromadni sanab, bir pulni 5 puldan, tangani chaqadan ajratib, gap bilguncha ish bil, bachcha taloq, deb o'zicha kular edi. Albatta, bu hunarni uy ichidagilardan yashirar, ayniqsa Anvardan behad andisha qilar edi. Maxtum asr namoziga ketgan paytda Anvar o'rdidan qaytib keldi. Maxtum shoshib va asrni chala o'qib kelsa ham, yana baxtlik odamlardan anchasi ishni bitirib tarqagan edilar. Maxtum attang o'qib mehmonxona darichasidan qaytdi. Asr azonini kech aytgan sofidan ranjidi. Ichkarida yana bir necha kishi ko'ringani uchun eski odaticha go'yo Brownni kutgandek yo'lakka kelib turdi. Birozdan keyin mehmonxonadan bir mulla namoz chiqib keldi. Maxtum chiquvchini yoqtirmagandek yer ostidan ko'zini g'ilaylatib qaragach, birdan vaziyatini o'zgartdi. Assalomu alaykum, kelgan ekanlar taqsirim. Va alaykum assalom. Xo'p, salomatmisiz, Solih Maxtum? Mirzo Anvarda andak yumushimiz bo'lar ekan. Yashag'uringiz ko'p zirak bo'la. Kichkina ariza yozdirib oldim. Xo'p, salomatmisiz, Maxtum? Maxtumning og'zidan har turli takalluflar chiqsa ham, uning nima uchun ariza yozdirganini so'ramadi. Chunki bu odam shu o'rtaning ishonlaridan bo'lib, gadoydan xayr kutish ma'nosiz edi. Mundan boshqa ishonni so'zga tutsa, kelasi daromadning ham qo'ldan ketish ehtimoli bor. Shunga binoan Maxtum so'zni muxtasar qilmoqchi bo'ldi. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Kelib tursinlar taqsirim. Kelamiz, kelamiz. Mirzo Anvarga fotiha ham lozim. O'zingiz bir ziyofat qilib chaqiray ham demaysiz, Maxtum? Men Mirzoga aytdim. Bu xizmatingiz bilan qutulmaysiz. Bir ziyofat qilib chaqirasiz dedim. Mirzo ko'p sahih tabiat ko'rinadi. Qachon kelsangiz, ziyofatimiz tayyor eshonpochcha deydi. Bolalarning to'yini qilar emishsiz deb eshitdim. Mirzodan so'rasam, kulgulik bilan to'g'ri javob bermadi. Kori xayrni to'xtatmagan yaxshi. Xo'sh, to'y qachon, Maxtum? Maxtum bu duru daroz bemanlikdan ancha toqatsizlangan, ichkaridan kishi chiqib ketmasin deb ko'zi besaranjom edi. To'yni ko'klamga boshlasak deb turibmiz. Fursatni uzoq qolibsiz-da. Xayr. Har narsa vaqt soatiga yetib bo'ladir. To'ylaringiz ham kichkina bo'lmas deb o'ylayman. To'rt daxaning kazolari ham to'yga aytilsalar kerak. Haram xonimlarini ham bir kun kutarsiz. Zero kuyov bolangiz kichkina odam emas. Birar ming ton ketishi bu yerda turgan gap. Albatta, to'yga kelganlarning qo'llari quruq bo'lmas. Haram xonimlari bo'lsa 100 tilloliq sarposiz kelmaslar. Qizingizga cho'ri hadya qilsalar ham ajab emas. Albatta, daromadga yarasha buromad degan gap bor. Maxtum mehmonxonadan yurib kelgan oyoq tovushini eshitib, yomonlig'an otdek tipirchiladi. Ishon bo'lsa hamon bulbul kabi sayrab borar edi. To'ydan qo'rqish kerak emas. Kori xayrnikini Alloh taoloning o'zi yetkirar ekan. Sizning to'yingiz-ku albatta boshqalarnikidan ko'p katta bo'ladir. Yana shunday bo'lsa ham tavakkal bilan quloqni keng yoza berish kerak. Xudo xohlasa, to'y kunlaringiz o'zim kelib turarman. To'y ko'rmagan kishi uchun albatta odam kutish qiyin. Lekin menga o'xshash odamdan ikkitasi bir kunda 5000 kishini kuta oladir. Mehmonxonadan chiqib kelgan bir xotin kishi edi. Ularning yonidan shovullagancha o'tib ketdi. Maxtum olazarak goh ishonga, goh xotinga qarab qoldi. Ayollar bo'lsa ichkaridan xotirjam bo'lishsin. Bizning ayollar to'yda xotin kutib juda omilkor bo'lishib qolgan. To'ydan birar hafta ilgari xabar berilsa, albatta bosh usti ayollarni yuboramiz.
Hayolingiz parishon ko'rinadi, Maxtum. Biror a'zongizda alam bormi, Mulla Solih? Haqiqatan ham Maxtum hozir juda besaranjon bo'lgan edi, chunki mehmonxonadan ikkinchi oyoq tovush yurib kelar edi. Yo'q, Bahuzur. Shunday. To'yda odam kutishdan xotirjam bo'lasiz. To'ydan ilgari haligi ziyofatni unutmang-chi, Mulla Solih. Shu bahonada Mirza Anvar bilan ham bir suhbatlashaylik. Boyagi dehqon yo'lakdagi ikki hurmatli zotga ta'zim qilib darvozaga o'tdi. Betoqat Maxtum Ishonning so'ziga quloq solmay. "Siz to'xtab turing-chi, uka", dedi. Dehqon narida to'xtadi. Ishon yana so'zda davom etdi. "Agar fursatingiz bo'lsa, men shu hafta ichi bo'sh edim. Mirzo Anvar har qachon ham tayyor ekan. Takallufning uncha ham hojati yo'q. Mantimi, somsami ishqilib og'izga yoqadirganroq taom bo'lsa kifoya. Vaqtini belgilab, maktab bolalardan birini bizning uyga yuborsangiz bas." "Xo'p, taqsir. Bo'lmasa, gap shunday bo'lsin. O'zingiz ham bizni yo'qlab uyga borsangiz, qadamingiz kiritilaydimi?" "Xayr, Mulla Solih. Ko'rguncha Xudoyning panohiga." "Xayr, taqsir, xayr." Maxtum Ishonni hatto darvozagacha kuzatib chiqishga ham ensasi qotib, dehqon yonida to'xtadi. "Nima gap? Ariza yozdirdingizmi, uka?" "Yo'q, taqsir", dedi dehqon. "Taqsirim shu qovozni pitib berdilar. Tanobchiga ko'rsata tug'an qovoz ekan." "Ko'p yaxshi", dedi Maxtum. "Qalam uchib berdingizmi?" "Yo'q, chaqa bersam olmadi taqsirim." "Ozg'ina ber." Maxtum "ozg'ina bergansiz" demoqchi edi, biroq "ozg'ina ber" bilan tilini tishlab, dami ichiga ketishga majbur bo'ldi. Chunki hozir mehmonxona tomondan Anvar kelib chiqqan va Maxtumga salom bergan edi. "Va alayk. Men shunday masjiddan", dedi Maxtum shoshqan holatda va o'z og'ziga qarab turgan dehqonga ishorat qildi. "Ishingiz bitgan bo'lsa, boravering. Xayrul umuri afsatuho." Dehqon "ozg'ina ber" deb tilanguvchiga nima berishini bilmagan holda yo'lakdan chiqib ketdi. Maxtum terlagan, dovdiragan yo'sinda Anvar bilan ichkariga yurdi. Biroz so'zsiz borgandan keyin sekin Anvarning aftiga qarab qo'ydi. "G'osi Ishon huzuringizda ekan", dedi Maxtum. "O'zi ko'p bema'ni odam. Ziyofat miyofat deb yaqin bir soat vaqtimni oldi. O'zi ko'p tammo odam. Sizga ham ziyofatdan dam urgan bo'lsa kerak." Anvar iljayib bosh irg'atdi. Maxtum g'osi Ishondan koyib davom etdi. "Tama o'zi ko'p mazmum sifat. Mazmum yomon, xato ma'nosida. Chunonchi azza man qana zalla man tama. Qanoatli aziz, tamali kishi xordir" ma'nosida. "Otasi marhum ham behad tamakor edi. It yeganini qusib, o'g'li undan ham rasvoroq chiqibdir. Bu avlodning kattadan kichigi bir-biridan battar. Muft ariza yozdiribsan, ketaber. Yana bu o'rtada ziyofat bachi mani?" Muft tekin ma'nosida. Anvar Maxtumning so'ziga kulib orqada borar edi. Maxtum ichkariga tomon so'zlanib kirar edi. "Takalluf lozim emas emish. Mantimi, somsami, har nechuk og'izga yoqadirgan taom bo'lsa kifoya emish. Kabob bo'lsa yemasmidingiz, Ishon? To'yga o'zi bosh bo'lib turar emish. Odam kutishni benihoyat bilar emish. He, man sendek tammoni to'y bosh qilib telba bo'ldimmi? Uyidan toq kelib juft ketmoqchi-da bu tammo." Maxtum shu so'z bilan ichkariga kirib, xavli sahnada chaqaloq ko'tarib turgan Rano yonidan ayvonga o'tdi. Maxtumning orqasida kirgan Anvar Ranoning oldida to'xtab, undan chaqaloqni oldi.
Otasining yuzida achchiqlanish sezgan Rano Anvarga nima gap degan kabi im qilgan edi. Anvar ko'z qisib arzimaganlik ishorasini berdi. Maxtum ayvonga chiqib o'ltirar chog'ida yana bir astagfirulloh deb qo'ydi. Chunki kayfi juda ham buzilgan edi. Ilgari masjiddan kech qaytish bilan buzilgan afso g'ozi ishonning pastligi ila juda ham avjiga chiqqan edi. Bu kunga kutilgan daromad sartopo falokatga uchrab Maxtumning ko'nglini g'ash qilgan. Ayniqsa dehqonning ham tekinga qutulishi va o'zining Anvar oldida sharmanda bo'layozishi. Bularning hammasiga shu past tammo sababchi va shuning uchun ham Maxtum g'ozi ishon to'g'risida har bir so'zni aytishdan tortinib turmadi. Sartopo boshdan oyoq ma'nosida. Anvar xavli yuzida chaqaloqni vosita qilib Rano bilan so'zlashar edi. Maxtum kechki osh pishirish bilan mashg'ul Nigor oyimdan taomning tayyor bo'lish vaqtini so'rab Anvarni o'z yoniga chaqirdi. Qani, bu yoqqa Anvar, dedi Maxtum. Taomni shu yerda tanovul qilsak ham bo'lar. Sen Rano ukalaringga qarachi, Mansur tashqarida ko'ringandek edi, darvozani ham zanjirlab kir qizim. Rano tashqariga chiqib ketdi. Anvar qo'lida chaqaloq bilan ayvon muyulishiga kelib o'ltirdi. Chaqaloq Anvar qo'lidan irg'ib har tarafga talpinar va turli tovushlar chiqarib qichqirar edi. Maxtum chaqaloqning harakatiga qiziqsindi. Mam, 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 dedi qo'lini chaqaloqqa o'ynatib. Du, du. Hay bachcha taloq, hay bachcha taloq. Behad shoh bo'libdi-da, behad. Chaqaloq Maxtumga talpinar, kichkina qo'llarini goh ochib, goh yumar edi. Kel yigit, kel. Al xol xomda, xom. Qizamiq chiqib o'tsa edi. Rano ukalarini boshlab kirdi. Maxtum chaqaloqni qo'yib, bolalarni koyib ketdi. Hay, bemanilar. Chaqirmasa uyga kirishni bilmaysanlar. Kiyimni qara, kiyimni. Tuproqqa ag'inadingmi, eshak? Qoq, qoq, yeshib qoq. Ha, tanya, essiz kiyim. Bularni endi nima qilsa bo'ladi, Anvar? Anvar Maxtumdan qo'rqib turgan bolalarning ahvoliga qarab kulimsidi. Es kirib qolar. Qiyomatdami? Bularning tatig'ini bermasam, hek ko'zlaring qursin. Rano, sen akangga ko'rpacha solib ukangni ol. Onang'a ayt, oshdam yegan bo'lsa sussin. Rano ayvonga ko'rpacha yozib, Anvardan chaqaloqni oldi va onasining yoniga ketdi. Anvar, qani ko'rpachaga chiqing. Qo'llaringni yuvib kel, eshaklar. Bolalar yugurishib ariqqa ketdilar. Anvar ham qo'l yuvish uchun bolalar orqasidan bordi. Ariqning suvi juda loyqa edi. Anvar bolalarni ariqdan qaytarib, obdastidagi tiniq suvdan ularning qo'liga quyib yuvintirdi. Navbat o'ziga yetganda ayvonda turib Maxtum baqirdi. Rano, akangning qo'liga suv quy. Anvar Ranoning kelib suv quyishiga qaramay o'zi yuvina berdi. Rano yetib kelguncha qo'lini yuvib oldi. Maxtum qizidan achchiqlandi. Juda sust qadamsan, Rano. Seni talqon yeb suvga yuborgan kishi qaytib kelguningcha tiqilib o'ladi. Maxtumning tashbihidan Anvar va Rano kulishdilar. So'zni joyida ishlatgani uchun bo'lsa kerak, Maxtumning o'zi ham kulimsiradi. To'g'rida, Mirzo Anvar, qo'li sust kosibdan oyog'i chaqqon gadoy yaxshi emish. Ular yana kulishdilar. Maxtum zavqlandi. Anvar ko'rpachaga chiqqandan keyin Rano o'rtaga dasturxon soldi. Nigor oyim sopollaganda palov keltirib, hammalari birga oshqa o'ltirdilar. Osh o'xshalgan edi. Birinchi oshamda yo'q Maxtum Nigor oyimni taqdir etdi. Bu kungi oshing durust Nigor, biroq go'shtni ko'p solibsan. Nigor oyim kulimsib Anvarga qaradi. Go'sht ko'p bo'lsa, osh o'xshaladir. Xayrul umuri afsatuxo Nigor. Har ishning o'rtasi yaxshidir yoki ishda e'tidol yaxshi ma'nosida. Bu so'zning oshqa go'shtni ko'p oz solish bilan nima aloqasi bor? Rano onasining bu so'zi bilan piq etib kuldi. Anvar yuzidagi kulgini yashirish uchun chetga qaradi. Hadisning hukmi om, Nigor,
dedi Maxtum. Payg'ambarning buyrug'i hammaga tegishlik ma'nosida. Bundagi umr, umuriy dunyo iborat az harakati ahli mu'min. Inchinin bu hadisning amaliyoti oxirat uchun ham hukmi joridir. Umuriy dunyo, dunyo ishlari ma'nosida. Inchinin shuningdek ma'nosida. Hukmi joriy yaraydigan hukm ma'nosida. Masalan, shaburu, savm va salot mu'min kishini jisman notavon va nafaqai ahli ayoldan ojiz qiladir. Savm roza ma'nosida. Salot namoz ma'nosida. Ikkinchi yo'l tugadi.